بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قشن مكة كرده، رسول الله صلى الله عليه وسلم هم قلابلان برگه كرده. منا پیغمبرنا صلى الله عليه وسلم ما 21 yıllık peygamberlikten keyin 21 yıllık mehnet meşakkatten keyin Makka'ya peygamberimiz g'olib, muntasir, muzaffar holida keldi. Quraysh müşrikleri peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıl Makka'da yaşagan bo'lsa, u zot sallallahu aleyhi ve sellemga juda ko'p aziyat, azorlarni berishdi. O'zini yurtidan, tug'ilib o'sgan joydan chiqib ketishlikka, yurtini tashlashlikka majbur qilishgan edi. Mana endi Rasulullohga aziyat yetkizgan müşrikler Quraysh Rasululloh sallallohu aleyhi ve sellem oldida taslim bo'ldi. Mana shuncha yillik jang jadal mehnatlardan keyin payg'ambarimiz yengdi va g'olib bo'lgan holda Makka'ga kirib kelar ekan, g'alaba va iftixor o'rni bo'lgan, faxrlanib, g'ururlanib kirishlik o'rni bo'lgan mana shunday bir holatda payg'ambarimiz kamtarlik bilan, tavozu bilan kirib keldi. Alloh taologa hamd aytib, Alloh taoloning ne'matiga shukr keltirgan holda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ulovini ustida o'tirib engashgan holatda kirib keldi. Shu darajada bir engashib, xokisonligi bilan kirdiki, soqollari mingan ulovning ustiga tegib turardi. Vaholanki, bunday bir buyuk g'alaba yetishgan qo'mondon boshliq mag'lub bo'lgan qavm ichiga kirib kelar ekan qanday kirib keladi, hammamiz yaxshi bilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu g'alabani Alloh taolodan bo'lganligi va Allohga hamd aytgan holda mana shunday kirib keldi. Rasululloh kirib kelar ekan Fath surasini o'qiradi. Astagfirullah billah. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ey Muhammad, toki Alloh sizning gunohingizdan ilgari o'tgan va keyin keladigan narsalar barcha gunohlaringizni mag'firat qilish uchun va sizga o'z ne'matini komil qilib berib, sizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilish uchun hamda Alloh sizga qudratli yordam berishi uchun dar haqiqat biz sizga ochiq ravshan fath, g'alaba ato etdik. Bu g'alaba hech qanday jang jadalsiz, qon to'kilishsizlik bilan bo'ldi. Alloh taolaning payg'ambarimizga bergan bu in'omi edi. Payg'ambarimiz Makka'ga kirishlikdan oldin qo'shinni to'rtga bo'lib Hif degan joyda jamlanishlikka buyurgan edi. Mana shu joyga birinchi bo'lib Zubayr ibn al-Avvom boshchilik qo'shin yetib keldi. Hifga joylashdi, mintaqani egallashdi. Mana shu joyda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga chodir qurib kutib turishdi. Hifga mana shu to'rt qism qo'shinning oxirgisi bo'lib Xolid ibn Valid qo'shini keldi. Sababi Makkani taslim bo'lishiga rozi bo'lmagan bir qancha kishilar bor. Bu Ikrimah ibn Abu Jahl, Safvon ibn Umayya, Xolis ibn Hishom hamda Abdulloh ibn Abi Robiyalar. Ular oz kishilik qo'shinni tashkil qilib, Xolid ibn Valid kelayotgan tarafga chiqib turishdi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ularni ko'rib, "Ey Ikrimah, Alloh Makkani Rasulullohga fath qilib berdi. Islomga kiringlar, o'zingizlarga yaxshi bo'ladi" dedi. Ikrimah uni sheriklari rozi bo'lmadi. "Unday bo'lsa uylarga kirib ketinglar, omonda bo'lasizlar, sizlarga hech kim tegmaydi" dedi. Bunga ham rozi bo'lmadi. Xolid ibn Valid aytdi, "Rasululloh urushmaslikni buyurgan bizga. Yo'lni ochib qo'yinglar, o'tib ketamiz" dedi. "Ular Makka'ga faqat qilich bilan kirasizlar" dedi. Jang qilishlikka turib olishganidan keyin Xolid ibn Valid oldiga yurishidan to'silib qoldi. Shunda qo'shinga buyurdi, mushriklarga hujum qilindi. Qisqagina bo'lgan jangda Qurayshliklardan, mushriklardan 23 kishi halok bo'ldi. Musulmonlardan birorta odam bu yerda vafot topmadi. Buni ko'rib, Qurayshli mana shu kichkinagina qo'shini qochib ketdi. Ikrima va Safvon Makka tashqarisiga qarab chiqib ketdi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu bir to'p sahobalarga uni quvinglar deb buyurdi. Endi Xolis ibn Hishom bilan Abdulloh ibn Robiyalar esa bular ham qochib ketayotganda ularni Ali roziyallohu anhu quvib bordi. Ali ustiga tamomir temir kiyib olgan edi.
Ular qochib Makkaga kirishdi-da, birinchi boradigan joyi qayer? Biror bir yaqinroq uy bo'lsa, kirib olsa omonda bo'ladi. Ular yugurib Ummu Hani ismli ayolning uyiga kirib olishdi. Ummu Hani bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakisi, Abu Talibning qizi edi. Ali roziyallohu anhuning opasi. Endi bu ikkita mushrikni Ali quvib keldi. Bu mushriklar Ali'ni opasining uyiga kirib ketdi. Kirishdi-da Ajirina ya Ummu Hani. Bizi himoyangizga oling Ummu Hani dedi. Himoyamga oldim dedi, tashqariga chiqdi Ummu Hani. Eshik tagida ot ustida bir suvoriy turardi. Ummu Hani tanimadi, chunki ustida temir kiygan edi. Men bu kishini himoyamga oldim dedi. Shunda Ali roziyallohu anhu boshidagi temir kiyimini yechdi. Shunda ey Ali, men himoyamga oldim dedi. Ali roziyallohu anhu ular bizga qarshi jang qilishdi dedi. Ummu Hani, men himoyamga oldim ularni dedi. Ali roziyallohu anhu aytdi, uydan chiqmay tursin dedi. Uydan chiqishmay tursin, Rasululloh nima hukm qiladi? Sizni ham ya'ni Ummu Hanini bergan himoyasi o'tadimi, yo'qmi dedi. Ummu Hani aytdi, men o'zim borib Rasulullohdan so'rayman dedi. Bu paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makkaga kirib kelgan edi, Xifga joylashgan edi, Fath namozini o'qishlik uchun g'usl qilayotgan edi. Payg'ambarimiz yuvinayotganda qizlari Fatima onamiz roziyallohu anha to'sib turgan edi. Ummu Hani keldi, payg'ambarimiz oldiga kirishiga ruxsat so'radi, ruxsat berildi. Kirdida ya Rasululloh, men Xolis ibn Hashom va Abdulloh ibn Abi Robiyalarni himoyamga oldim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey Ummu Hani, sizni himoyangizga, ya'ni siz himoyaga olganlarni biz ham himoyaga olamiz dedi. Ummu Hani musulmon edi. Mana shunday qilib islomning eng ashaddiy dushmanlaridan bo'lgan ikki mushrik ayol kishini himoyasi sababli omon qoldi. Islomni va payg'ambarimizni ayol kishiga ko'rsatgan hurmati, ikromi mana shunday bo'ldi. Mushrik, ikkita mushrik tirik qoldi. Makkani fath qilish nihoyasiga yetdi. Xolid ibn Valid boshlik oxirgi qo'shin ham Xifga kelib qo'shildi. Payg'ambarimiz Xolidni kech qolganligini va jang qilganligidan xabar topib, men sizlarga jang qilmanglar demaganmidim? Rasululloh yo'limizni to'sib olishdi. Ilojimiz bo'lmadi dedi. Payg'ambarimiz hech narsa demadi. Ikrima ibn Abi Jahl qochib ketdi. Safvon ibn Umayya qochib ketdi. Payg'ambarimiz 10 kishini qonini halol qilgan edi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, kim Abu Sufyonning uyiga kirsa omonda, kim masjidga kirsa omonda, kim o'zini uyiga kirib olsa omonda degan edi. Lekin 10 kishini payg'ambarimiz ularni Ka'ba kisvasiga osilib olganini ko'rsanglar ham qatl qilinglar degan edi. Ana shu qoni halol qilingan kishilardan Habbob ibn Aswad. U qochib ketishga ulgurmadi. Uni ortidan Zubayr ibn Avvom quvib yetdi-da Habbob ibn Aswad Ka'bani poshtiga osilib oldi. Mana shu osilgan joyda Zubayr ibn Avvom uni qatl qildi. Chunki payg'ambarimiz aytgan edi, Ka'bani poshtiga osilib olgan bo'lsa ham qatl qilinglar degan edi. Qoni halol qilingan kishilardan Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sarh va Hind bint Utbalar Makkaga kirib berkinishib oldi. Bu 10 ta odamni ayrimlari qochib ketdi, ayrimlari qatl qilindi, ayrimlari yashirinib oldi. Makkani egallashlik nihoyasiga yetgandan keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam musulmonlarning hammasini Ka'batullohga qarab boshlab bordi. Hammani takbir aytishlikka buyurdi. 10 ming kishi takbir aytib Ka'batullohga qarab yurib bordi. Quraysh mushriklaridan birortasi ularning yo'lini to'solmadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam da'vatni oshkor qilishlik Alloh tomonidan buyurilganida islomni qabul qilgan 40 ta qavmining sayyidlaridan bo'lgan 40 ta kishini ikki saf qilib tizib, bir safni oldiga Umar ibn Xattob, ikkinchi safning oldiga Hamza ibn Abdul Muttolibni qo'yib, o'rtada o'zi Ka'batullohga oshkora takbir aytgan holda da'vatni oshkor qilib chiqishgan edi. Eslaylik, Quraysh toshbo'ron qilib ularni kutib olgan edi. Ularni Ka'badan to'sishgan edi. Mana endi payg'ambarimiz 10 ming qo'shin bilan bordi. Endi birorta odam ularni yo'liga chiqishlikka jur'at qilmadi. Fath nihoyasiga yetganini ko'rib, ayrim Qurayshliklar jur'at qilib tashqariga chiqishdi.
tashqariga chiqqanlar orasida Abu Sufyon, Xolis ibn Hisham va boshqalar bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'bani tavof qilishni boshladi. Tuyasini ustida tavof qildi, toki odamlar ko'rib ergashsin. Payg'ambarimiz tavof qilar ekan, u zotni kuzatib turgan mushriklar eshitishligi uchun Fath surasini baland ovoz bilan o'qiradi. Inna fatahna laka fathan mubina. To Muhammadur Rasululloh vallazina ma'ahu ashiddao alal kuffar ruhamao bainahum tarahum rukkan sujjadan yabtaguna fazlan minallohi va ridwana. Mushriklar eshitib turardi. Payg'ambarimiz tavof qilar ekan tuyasi ustida qo'lidagi asoni har o'tganda Hajarul Asvodga tegizib, qo'lini o'sha asoni bir chekasini o'pib qo'yardi. Mana shu narsa sunnat bo'ldi. Tavofni tugatgandan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zamzam qudug'iga bordida o'zi olib ichmadi. Sababi agar dedi Rasululloh, odamlarni Zamzamni o'zlari olib ichishga urinishlari bo'lmaganda edi, o'zim borib Zamzamdan olib ichar edim. O'zim borib Zamzamdan olib ichar edim. Agar payg'ambarimiz o'zi olsa, o'zi qo'li bilan olib ichsa, shu ishon sunnat bo'lib qolar edi va hamma quduqdan o'zi olib ichaman deb xaris bo'lib izdihom tiqinib chiqib ketar edi. Hojilarga suv berishlik, sug'orishlik bu Bani Hoshimning sharafi edi. Abbos bizni suv bilan sug'oring dedi. Abbos ibn Abdulmuttolib chaqirib kelishdi. Abbos ibn Abdulmuttolib payg'ambarimizga suv olib berdi. Suvni olib quyib berishlik Bani Hoshim urug'ini ishi edi. Agar dedi payg'ambarimiz, siqoya Bani Hoshim qo'lidan chiqib ketishidan xavotirda bo'lmaganimda o'zim qo'lim bilan ichardim. Abbos bizga suv bering dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Abbos ibn Abdulmuttolib, ya Rasululloh, o'zingizning yuziga borasizmi dedi. Makkani fath qildi, o'zingizning yuziga borasizmi dedi. Hadijon onamiz roziyallohu anha bilan yashagan uyini nazarda tutyapti. Payg'ambarimiz hijrat qilganidan keyin qizlari keyin hijrat qildi. Rasulullohning uyida bir necha yil hech kim yashamadi. Shunda Abu Tolibning o'g'li Aqil uyini sotib, pulni o'zini chiqib olgan edi. Endi payg'ambarimiz aytayaptiki, Aqil bizni uyimizni qoldirganmi deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning adolatini ko'ringki, Aqilni sotishga haqqi yo'q edi, lekin o'zini puliga olgan odamni payg'ambarimiz kuydirishni xolamayaptimi, adolatni ko'ring. Aqil bizni uyimizni qoldirdimi dedi. 19 kun Makkada turgan bo'lsa payg'ambarimiz fathdan keyin chodirda yashadi. Demak, nariga odam puliga olgan kuymasin dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu nabaviy axloq, bu Alloh maqtagan nabiy axloq edi. Payg'ambarimiz tavofni tugatganidan keyin Qurayshni hammasini to'plashlikka buyurdi. Qurash hammasi tashqariga chiqdi. Ular yig'ilganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Safoga ko'tarilib ulug' xutbasini o'qidi. Mana shu xutbasining asnosida Allohga hamd aytdi. Sano aytdi. O'ziga salovat aytdi. Shundan keyin johiliyat ishlarini zikr qilib, ularni hammasini bekor qildi. Ya'ni Qurayshni faxr deb sanagan, sharaf deb sanagan, obro' deb sanagan ishlarini hammasini bekor qildi. Endi hukm faqatgina islom hukmi bilan bo'ladi. Boshqaruv Allohning hukmi bilan bo'ladi. Shirkni, nohaq qon to'kishni bekor qildi. Va mana shu maqomda riboni harom qildi. Ribo Makka fathida harom qilindi. So'ngra aytdilar, johiliyatning hamma ishlari mening oyog'im ostida. Faqatgina siqoya va rifada qoladi dedi. Johiliyatda sharaf degan sanalgan ishlardan hammasi, sharaf sanalgan ishlardan hammasi bekor, faqat hojilarga suv berishlik, Baytullohning xizmati mana shu sharaf qoladi. Boshqa sharafni hech qaysisi qolmadi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini mashhur so'zlarini aytdi. Qurayshni yig'di. Ma tazunnun anni fa'ilun bikum. 21 yildan beri payg'ambarimizga asosiy dushman bo'lgan Qurayshni yig'ib turib, men sizlarni nima qilaman? Nima deb o'ylaysizlar? Payg'ambarimiz mag'lub bo'lib,
Mehnat mashaqqat chekkanda sabr qilgan edi. Mag'lubiyatga sabr qilgan edi payg'ambarimiz. Mana endi g'olib bo'ldi. Qo'lida muzaffar qilich turibdi. Intiqom olsa bir og'iz so'zi bilan, bitta ishorasi bilan Qurayshni hammasini qirib tashlash mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi g'olib bo'lgan holda men sizlarga qanday muomala qilaman? Nima deb o'ylaysizlar dedi. Ular aytdilar, siz Karim birodarimizning Karim farzandisiz dedi. Ahun Karim ibn Ahin Karim dedi. Payg'ambarimiz boraveringlar, sizlar ozodsizlar dedi. Bundek avf qilishlik, bundek kechirishlik Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga xos sifatidir. Insonlar bu narsaga inson mag'lubiyatga sabr qila oladi. Inson zaif bo'lganda, nochor bo'lganda, javob berishlikka quvvati bo'lmaganda sabr qila oladi. Endi quvvatga kirganda, javob berish imkoniyati bo'lganda, avf qilish, kechirish, g'alabaga sabr qilishlik hammani qo'lidan kela olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu joyda g'alabaga sabr qildi. Ishlar nihoyasiga yetdi. Shaharda bir tinchlik yoyildi. Odamlar ko'chaga chiqib bemalol yuradigan bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlar orasida yurar ekan, Fuzola ismli bir kishi Rasulullohni o'ldirish niyatida hanjarini berkitib, sekin payg'ambarimiz tomonga qarab yurib keldi. Uni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rdilarda, "Nafsing senga nima deyapti, ey Fuzola?" dedi. "Ya Rasululloh, Allohni zikr qilyapman, istig'for etyapman." Payg'ambarimiz niyatini bilib turdi. Payg'ambarimiz unga "Istag'firilloh ya Fuzola. Istig'for ayting." U istig'for etdi. "Istag'firilloh ya Fuzola" dedi. Yana istig'for etdi. So'ngra payg'ambarimiz 3-chi marta "Istag'firilloh" deyishdan avval qo'lini uni ko'ksiga qo'ydida "Istag'firilloh" dedi. U istig'for etdi. Payg'ambarimiz qo'lini oldi. Fuzola aytadi, "Rasululloh qo'lini ko'ksimga qo'ymasidan avval dunyoda men eng yomon ko'rgan odam Rasululloh edi. Endi qo'lini meni ko'ksimdan olgandan keyin men uchun dunyodagi eng sevimli odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lib qoldi." Rasulullohning mo'jizalaridan. Ka'bani atrofida odamlar tavof qildi, odamlar namoz o'qidi, zikrda bo'ldi. Payg'ambarimiz ularning orasida aylanib yurar ekan, Abu Sufyan o'tirib o'ylanar edi. Garchi Makkani tashqarisiga chiqib kalimani izhor qilgani bilan hali islom o'rnashmagan edi. Abu Sufyan o'tirib endi fikr qilyapti. Birovga gapirmayapti, o'ylanyapti. Makka taslim bo'ldi. Quraysh yengildi. Endi nima qilaman? Nahotki berib qo'yaman Makkani. Qanday qilib yana Qurayshni ko'tarishim mumkin? Kimlardan borib yordam so'rasam ekan? Qaysi qabilaga borib bir yalinsam ekan? Qaysi qabiladan yordam so'rasam ekan? Musulmonlarga qarshi qo'shin tayyorlash fikrida turganida kimningdir qo'li kelib tushdi yelkasiga. Shuna qaraganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'li edi. Payg'ambarimiz unga qaradida, "Agar unday qilsang ey Abu Sufyon, Alloh seni xor qiladi" deb o'tib ketdi. Abu Sufyon bu ishdan dahshatga tushdi. Qanday qilib meni niyatimni bildi? Qanday qilib ishimdagi narsani angladi? Shundan keyin Utob ibn Usayd, Xos ibn Hishom, Abu Sufyon uchalasi o'tirishgan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam namoz vaqti bo'lganda Bilolga azon ayting deb buyurdi. Ka'bani ustiga chiqib Bilol azon aytayapti, bu 3-ta kishi. Bilolni azon aytayotganini ko'rib alam qilishdi. Utob aytdi, "Bu qulni Ka'bani ustida azon aytganini ko'rsatmasdan otam Usaydni Alloh aziz qildi" dedi. Ya'ni otamni Alloh jonini olib, bu qulni azon aytganini ko'rsatmay hurmat qilib qo'yibdi dedi. Shunda Xoris aytdi, "Bu qora qulni Ka'bani ustida azon aytganini ko'rsatmasdan jonini olib, Alloh otam Hishomni aziz qildi" dedi. Deyishdi-da Abu Sufyonga qarashdi. Abu Sufyon ham nima deyish kerak hozir? Nimadir deyish kerak. U aytdiki, u sukut saqladi. Ularning gapini qaytarmadi. Rasululloh bilan bo'lgan ishidan keyin binasi degani ham qo'rqib qoldi. Ularni ikkalasini ham o'ziga tikilib turganini ko'rgan Abu Sufyon, "Men hech narsa demayman" dedi.
Men hech narsa demayman. Agar hozir bir gapni gapirsam, mana bu tosh yetkizib qo'yadi dedi. Deb turishiga payg'ambarimiz keldi-da. Ularga qarab turib, "Ey Utob" dedi. Utob ibn Usayga qarab. "Bu qulni ozon aytayotganini ko'rsatmasdan otingni Alloh ikrom qildi" dedi. "Ey Xoris" dedi. "Bu qulni ozon aytayotganligini ko'rsatmasdan jonini olib, oting Hishomni Alloh ikrom qildi" dedi. So'ngra Abu Sufyonga qarab turib, "To'g'ri aytding" dedi. "Agar bir narsa desang, mana bu tosh menga xabar berib qo'yadi" dedi. Abu Sufyon aytadi, "Mana shu o'rinda islom qalbimga to'liq joylashdi" dedi. Chunki biz ichimizda bo'layotgan narsani bilib turibdi. Shundan keyin uni haqiqiy rasul ekanligiga men amin bo'ldim dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamma odamni Ka'batullohdan uzoqlashlikka buyurdi. Ka'bada ham uzoqlashdi. Ka'batullohning oldiga 360 ta but qo'yilgan edi. Har bitta qabila, har bitta urug' bittadan but qo'yib shu haykalga sig'inadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, mana e'tibor beringlar. Mana endi butlarni sindiradi payg'ambarimiz. Makka musulmonlarning qo'liga o'tgandan keyin, musulmonlar Makkaga ega bo'lgandan keyin payg'ambarimiz butni endi sindiryapti. Odamlarning qalbida sindirib bo'lgandan keyin sindiryapti. Birodarlar, payg'ambarimiz qachon bu butlarni sindirdi? Shu butlarga sig'inilar edi. Hamma Ka'badan uzoqlashdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tuyasini mindida mana shu 360 ta butni oldiga bitta-bitta kelib ularni yiqitdi. Har bitta butni oldiga kelar ekan payg'ambarimiz ushbu oyatlarni o'qirdi. Wa qul ja'al haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Va yana ayting, haqiqat islom keldi va botil, ya'ni kufr uchib yo'qoldi, chunki botil yo'qolguvchi narsadir. Qul ja'al haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'lidagi aso bilan kelib bitta-bitta butlarni yiqitishni boshladi. Butni oldi tomoniga ishora qilsa, but orqaga yiqilar edi. Butni oldiga orqa tomondan keltirib ishora qilsa, oldiga qarab yiqilar edi. Va ajib narsa shuki, yiqilgan har bitta but parcha-parcha bo'lib maydalanib ketar edi. Payg'ambarimiz shunday qilib aylandi. Va qul ja'al haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Mana shunday qilib payg'ambarimiz butlarni hammasini yerga yiqitdi. Oxirgi bo'lib esa Hubalni olib qo'ydi. Bu Hubal Quraysh sig'inadigan butlarning eng kattasi edi. Uni nohaqqa bir u katta edi, yiqilib ketmasligi uchun zanjirlar bilan tortib yerga mahkam bog'lab qo'yilgan edi. Payg'ambarimiz hamma butlar yiqilganidan keyin Hubalni oldiga keldi-da, mana shu ko'ziga qo'lidagi asoni urib turib, "Qul ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa." Hubal titrashni boshladi. Titrashni boshladi, oxiri yiqildi. Yiqildi, lekin parcha-parcha o'lib ketmadi. Payg'ambarimiz buyurdi, katta-katta bo'laklarga bo'lingan edi. Musulmonlar o'zlari qo'llari bilan urumni parcha-parcha qilib tashlashdi. Sanamlar, butlar o'zlari kechagina sig'ingan odamlarni qo'llari bilan parchalandi. Quraysh qarab turar ekan, ularni shuncha yillardan beri sig'layotgan xudolari, haykallari yo'q bo'ldi. Endi kimga sig'inishadi? Bu narsada botil ekanligini ular o'zlarining ko'zlari bilan ko'rishdi. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ka'baga kirmoqchi bo'ldi. Usmon ibn Talhani chaqirib, "Borib kalit olib keling" dedi. Ka'batullohning kaliti Banu Abduddor urug'ida turar edi. Bu Banu Abduddor urug'ining sharafi edi. "Ey Usmon, borib Banu Shaybadan, ya'ni Banu Abduddor urug'idan kalit olib keling" dedi. Usmon ibn Talha mana shu urug'dan. Hech kim Banu Abduddor urug'ini ruxsatsiz Ka'baga kirmas edi. Uyiga bordi, Usmon ibn Talhani onasini qo'laydi. Usmon ibn Talha musulmon bo'lgan, mana bilasizlar, Xolid ibn Valid, Amr ibn al-As, Xolid ibn Valid, mana shu uchala sahoba bir iymon keltirgandi Hudaybiyadan keyin. Borib turib, onasiga kalitni bering dedi. Onasi aytdi, "Ey Usmon" dedi. "Islomga kirishingdan avval Muhammad bilan seni o'rtingda bo'lgan ish esingdan chiqib qoldimi?" dedi. Hijratdan avval payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makkada turar ekan, Ka'baga kirmoqchi bo'lib Usmon ibn Talhaga, "Ey Usmon, meni Ka'baga kiritgin" degan edi. Usmon esa, "Allohga qasam, seni hech qachon Ka'baga kiritmayman" dedi.
Nabi sallallohu alayhi vasallam, ey Usmon, meni Ka'baga kiritgin. Bir kun keladi, kalit meni qo'limda bo'ladi. O'shunda shu kalitni men o'zim xohlagan odamimga beraman. Usmon esa, agar kalit seni qo'lingga o'tib qoladigan bo'lsa, Allohga qasam, yerni ustidan ko'ra menga yerni osti afzal bo'ladi. Onasi shuni eslatyapti. Eslaysanmi, mana shunday bo'lgan edi. Lekin subhanalloh, Alloh hidoyat qildi. Usmonning tarixi musulmon bo'ldi. Agar dedi onasi, kalitni senga bersam, Muhammadga olib borib berasan. Muhammad uni xohlagan odamiga beradi dedi. Usmon roziyallohu anhu shunday bo'lsa ham bering dedi. U zot Allohning payg'ambari, itoat qilishim kerak. Bermayman dedi, ko'ngliga tiqib oldi ichiga. Agar berib qo'ysam dedi, bu seni sharafing, Bani Abduddor sharafi, bobo kalonlarining sharafi. Buni Muhammad boshqalarga berib yuboradi, bermayman dedi. Usmon ibn Talha onasini hech ham ko'ndira olmadi. Kech qoldim, Rasululloh kutib qoldi, haqiqatan kech qolgan edi. Payg'ambarimiz kutdi, Abu Bakr va Umar roziyallohu anhu molani borib olib kelyar ekan dedi. Bu ikkala sahaba keldi-da eshigini oldiga. Umar ibn Xattob baland, "Ey Usmon, kalit qani?" dedi. Uni ovozini eshitib onasi shart kalit chiqarib berdi. Ya'ni kuchi bilan tortib olmasdan turib o'zini berib qo'ysangiz dedi, berdi. Usmon ibn Talha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qo'liga kelib berdi. Mana necha yil burun payg'ambarimizni kalitni berib, kirgizishlikdan boshlatgan Usmon ibn Talha o'zi qo'li bilan olib kelib beryapti. Va odamlar hammasi biladi ana shu bo'lgan voqeani. Hammasi qarab turibdi, endi kimni qo'liga beradi? Usmon ibn Talha ham biladi. Rasululloh Usmon ibn Talha bu voqeani unutmaganligini ham biladi. Kalitni oldi. Shunda Abbos ibn Abdulmuttolib yugurib keldi. "Yo Rasululloh" dedi. "Menga siqoyani, rifadani, kalitni ham jamlab bermaysizmi?" dedi. Ya'ni hamma sharaf Bani Hoshimga o'tsin, bizga o'tsin dedi. Siqoya bilan rifada Abbos ibn Abdulmuttolib qo'li dedi. Endi kalitni ham olsa, Qurayshning ichida o'zi 3-4 sharaf qolgan edi. Shu hammasini o'ziga olmoqchi bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Yawmu birrin va wafa'at. Xuduha ya bani Shayba, xuduha ya bani Abdiddar, xuduha xolidatan muhalladatan la yanzauha minkum illa zolim." Bugun yaxshilik va vafo kuni. Uni olinglar, ey bani Abdiddar. Uni olinglar, ey bani Shayba. U sizlarning qo'lingizda abadiy turadi. U kalitni sizlarni qo'lingizdan faqatgina zolim tortib oladi dedi. Qiyomat kunigacha kalit Bani Abduddor qo'lida turadi. Chunki bu huquqni, bu sharafni payg'ambarimiz qo'li bilan berdi ularga. Hozirgi kungacha hech qaysi podshoh, hech qaysi bir ulug' inson Bani Abduddor ruxsat bermasa Ka'baga kira olmaydi. Va mana shu ishi bilan payg'ambarimiz Bani Abduddor urug'ini qalbini ulfat qildi islomga. Bitta ishi bilan. Ka'ba eshigi ochildi. Payg'ambarimiz kirishlikdan oldin Umar ibn Xattobga buyurdi. Kirib ichkaridagi rasmlarni o'chirib chiqing dedi. Mushriklar Ka'batullohning ichiga Maryamning suratini, Ibrohim va Ismoil alayhimussalomlarning suratlarini chizishgan edi. Umar ibn Xattob kirdi, suratlarni o'chirib chiqdi. Suratlar o'chirilgandan keyin, rasmlar o'chirilgandan keyin payg'ambarimiz kirdida ayrim bir izlari qolgan edi. Qo'lini bir cheti bilan o'zi o'chirdida Alloh ularni halok qilsin. Bizning shayxlarimiz shunday qilishadimi dedi. Ya'ni Ibrohim alayhissalomning suratini chizadimi dedi. So'ngra payg'ambarimiz 2 rakat namoz o'qidi. Ka'batullohning ichida. Va mana shu bir ajib o'rinda faqatgina Ka'batullohning ichida Bilol roziyallohu anhu bor edi. Payg'ambarimiz namoz o'qib chiqdi. Sahobalarning ichidan Abdulloh ibn Umar payg'ambarimizning sunnatiga ergashlikdagi eng xaris sahoba bo'lgan. Kirdida qas tomonga qarab o'qidi dedi. Payg'ambarimiz ikkita ustunni o'ng tomoniga, bitta ustunni chap tomoniga qilib, uchta ustun orqa tomonda qoldi. Mana shu joyda namoz o'qigan. Ibn Umar aytadi, "Necha rakat o'qiyani so'rashlik esimdan chiqib qoldi" dedi. Shunday bir xaris kishi bo'lgan edi. Shu vaqtda mana endi Quraysh erkaklari payg'ambarimizga bay'at berdi, islomni qabul qilishdi. Endi ayollarning navbati keldi. Payg'ambarimiz erkaklardan qo'llarini qo'yib turib bay'at olar edi, ayollarning qo'llarini ushlamasdi. Ayollarning til bilan aytgan so'zlari
bayat o'rnida o'taradi. Bayat bergan Quraysh ayollaridan bir topi keldi. Ularning ichida qoni halol qilingan Hind bint Utba ham bor edi. Agar uni tutib olsa, qatl qilishib. Aniq. Hind bint Utba, Utba ibn Robiyaning qizi. Bu kuchli ayol bo'lgan. Keyinchalik xalifalardan Muoviya ibn Abu Sufyonning onasi edi bu. Buni o'g'li xalifa bo'lgan edi, Abu Sufyonning ayoli. Yuziga niqob to'sgan, kelib islomni qabul qilib tirik qolmoqchi edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollarga qarab Allohga shirk keltirmaslikka menga bay'at beringlar dedi. Hind ayollari orasida turib, "Ya Rasululloh" dedi. Agar ular butlar haqiqatan oliha bo'lganida, haqiqatan xudo bo'lganida bizni bu holatga tushirmagan bo'lardi dedi. Ya'ni rost ular xudo bo'lganida bizni mag'lub qilib bunaqa xor qilib qo'ymasdi dedi. Payg'ambarimiz tanib qoldi o'zini. Hind dedi. Dedi, "Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadur Rasululloh" dedi. Payg'ambarimiz avf qildi. So'ngra payg'ambarimiz yana aytdi. Zino qilmaslikka, fahsh ishlar bilan shug'ullanmaslikka menga bay'at beringlar. Hind, "Ya Rasululloh" dedi. Xur ozod ayol ham zino qiladimi dedi. Nima desa payg'ambarimiz nima desa bitta javob qaytaryapti. Zino arablarda orasida xunuk ishida. Hech qachon ozod xur ayol zino qilmasdi. Ha, zino tarqaganida arablarda orasida, lekin zino bilan joriyalar, cho'rilar shug'ullanadi. Xur ayolni, ozod ayolni zino qilishligi nihoyatda nodir suratlarda bo'lar edi. Shuning uchun aytibdi Hind, o'zi jahiliyat davrida ham bu ishni qilmas edik. Qana qilib islomga kirganda qilamiz? So'ngra payg'ambarimiz imloqdan qo'rqib farzandlaringizni o'ldirmaslikka bayat beringlar dedi. Ya'ni boqa olmay qolaman deb bolalaringizni o'ldirmaslikka bayat beringlar dedi. Desa Hind yana gapirdi. "Ya Rasululloh" dedi. "Biz bolalarimizni boqib katta qildik, Badrda sizlar ularni qatl qildinglar" dedi. Payg'ambarimiz kulib yubordi. Chunki nima desa javob qaytaryapti. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qonini halol qilgan. Qonini halol qilgan Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sa'dni Usmon ibn Affon Rasululloh oldiga yetib keldi. Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sa'd bu islomga kirgan edi. Musulmon bo'lgan edi. Rasulullohning oldida bir muddat turgan edi. Yozishni bilganligidan u vahiyni yozgan kishilardan edi. Vahiy kotiblardan bo'lgan, lekin dindan qaytib kofir bo'lib Makka'ga qaytib kelgan edi. Hamda Qur'on o'zgartirilgan. Men uni yozayotganda o'zgartirib tashlaganman deb gap tarqatgan edi. Mana shu odamni payg'ambarimiz Ka'bani postiga osilgan bo'lsa ham qatl qilinglar degan edi. Abdulloh ibn Sa'd Usmon ibn Affon roziyallohu anhu urug'idan Banu Umayyadan edi. Berkingan joydan Usmonga odam jo'natdi. "Men falon joydaman, kel." Usmon roziyallohu anhu borganda "Nima qilaman?" dedi. "Nima qilay?" dedi. "Rasululloh seni qatl qilishlikka buyurgan. Nima yechim bor? Islomga kel. Islomga kiraman, tirik qolsam bo'ldi" dedi. "Yur men bilan" dedi. Yuzini niqob bilan to'sdi. Usmon roziyallohu anhu bilan Rasulullohni oldiga keldi. Endi Usmon roziyallohu anhu bilan kelayotgandan keyin hech kim ularning yo'lini to'smadi. U ikkisi Rasulullohning oldiga kelishdi. Rasulullohning oldida bir to'p sahobalar bor edi. Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sa'd bir ansoriyni qatl qiladi. Shunda shu qatl qilingan ansoriyning urug'idan bo'lgan bir sahoba nazr qilgan bo'ladi. Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sa'dni qayerda topsam ham qatl qilaman deb nazr qilgan edi. Ana shu nazr qilgan kishi ham payg'ambarimiz oldida turibdi, Abdulloh ibn Sa'd kirgan paytda. Usmon roziyallohu anhu kelib, "Ya Rasululloh, men bilan Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sarh musulmon bo'lishi uchun sizga bay'at berishi uchun keldi. Uni bay'atini qabul qiling, ya Rasululloh" dedi. Qoni halol qilingan kishi tirik qolishi uchun islomni qabul qilgani keldi. Abdulloh ibn Sa'd qo'lini cho'zdi bay'at berishlikka. Payg'ambarimiz qo'lini uzatmadi. Birinchi marta bo'lyapti. Birinchi marta bir inson islomni qabul qilaman desa, payg'ambarimiz qo'lini uzatmayapti. Oraga sukunat tushdi. Jimlik. Odamlar kutib turishdi. Bu qo'lini cho'zib turibdi, payg'ambarimiz esa cho'zmayapti. Ozgina vaqt o'tdi, payg'ambarimiz qo'lini uzatolmagandan keyin Abdulloh ibn Sa'd qo'lini tortib oldi. Uni islomini payg'ambarimiz qabul qilishni xohlamadi.
Nima uchun? Chunki aytganimizdek islomga kirib, vahiy yozib, murtad bo'lib, Alloh va Qur'onga tuhmat qilayotgan kishi edi. Payg'ambarimiz bunday insonni islomini qabul qilishni xohlamadi. Usmon roziyallohu anhu yana o'rtaga tushdi. Ya Rasululloh, uni islomini qabul qiling. U iymonga kelmoqchi edi. Abdulloh ibn Sa'd ikkinchi marta qo'lini uzatdi. Payg'ambarimiz yana uzatmadi. Odamlar kutib turishibdi, nima bo'ladi? Nima uchun bunday qilyapti? Yana oraga jimlik tushdi. Uchinchi marta Usmon ibn Affon, ya Rasululloh, uning islomini, bay'atini qabul qiling dedi. Abdulloh ibn Sa'd uchinchi marta qo'lini uzatganda Rasululloh ozgina qo'lini uzatmay turdi-da, keyin uzatdi. Bay'at berdi, islomini qabul qildi, chiqib ketdi. Chiqib ketganidan keyin payg'ambarimiz yonida turgan sahobalarga qarab, alaysa fikum rajulun rashid, ichilarda birorta bir rashid odam yo'qmi dedi. Orangizda biron rashid kishi yo'qmi? Unga qo'limni uzatmasdan, islomini qabul qilmasdan turganimni ko'rib, turib uni qatl qiladigan birorta bir rashid kishi yo'qmi dedi. So'ngra nazr qilgan kishiga qarab turib, Allohga qasam dedi. Men faqatgina sening nazringa vafo qilganimdan uni bay'atini qabul qilmayotganim dedi. Sen nazr qilganmiding? Nima tushunmading? Shart turib ab chiqib qatl qilmaysan nazringa vafo qilib dedi. Deganida haligi sahoba, yo Rasululloh, men tushunmay qolgan. Vallohi ko'zingiz bilan shunday ishora qilib qo'yganingizda qatl qilardim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, yo'q dedi. Nabiy uchun dedi. Nabiyga xiyonat bilan qatl qilish to'g'ri bo'lmaydi dedi. Hatto dushmani bilan bo'ladigan ishda ham xiyonat qilmaydiki, qatl qilsa ochiq-oydin qatl qiladi, lekin ko'zi bilan ham xiyonat qilmaydi. Mana shunday buyuk axloq egasi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shaniga siz bilan bizni zamonamizda tuhmatlar ta'nalar yetkazilyapti. Kim bundan xabardor, kim bundan xabarsiz? Payg'ambarimizni shaniga karikaturalar chizib masxara qildishdi. Endi kino ishlab masxara qilyapti. Musulmonning munosabati qanday bo'lish kerak bunga? La'nat o'qishlik kerak shu kishilarga. Bizning qo'limizda shundan boshqa narsa kelmaydi. Agar otangizni biroq shunday qilib masxara qilsa, chidab tura olamidingiz? Onangizni biroq shunday masxara qilsa, chidab tura olamidingiz? Endi bilasizlarmi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biz otamizdan ham, onamizdan ham, hatto o'zimizni jonimizdan ham ko'proq yaxshi ko'rishimiz kerak. Bilingki, payg'ambarimizni masxara qilib chizadimi, bir narsani suratga oladimi, bizni qalbimiz jizz etmayaptimi? Demak, biz musulmon emasmiz. Ishonaveringlar. La yu'minu ahadukum hadisi bor. Sizlarning ichingizdagi odamlarda sizlarning iymoningizlar komil bo'lmaydi, toki men unga otasidan ham, bolasidan ham, hatto o'zini jonidan sevimliroq bo'lmagunimcha. Agar qalbimiz jizz etmayotgan bo'lsa, shu ishni qilganlarga la'nat o'qishlikka ham yaramayotgan bo'lsak, beparvo turgan bo'lsak, bizni qo'limizdan duoibad qilish keladi. Va eng asosiysi, birodarlar, Rasulullohning sunnatiga mahkamroq yopishib, u zotni har bitta so'zga yaxshiroq amal qilib javob bera olamiz biz. Chunki ular shuncha masxara qilsin, Alloh taolo u zotni innaka la'ala xuluqin azim, buyuk axloq egasiz degan. Bizi Rasulullohga bo'lgan muhabbatimiz bir marta duoibad qilib qo'yish bilan bo'lmaydi. Bizi Rasulullohga bo'lgan muhabbatimiz to'ylarimizni isrof qilmaslik bilan bo'ladi. Bizi Rasulullohga bo'lgan muhabbatimiz u kishining sunnatiga ergashishlik bilan bo'ladi. Demak, bizi munosabatimiz aniq. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shaniga ular mana shunday bo'xton tuhmatlarni qilyapti. Bizi Rasulullohni himoya qilishimiz u zotga ergashishlik bilan bo'lar ekan. Hatto dushmanlariga nisbatan payg'ambarimiz ko'zi bilan ham xiyonat qilish uchun ko'zini qisib qo'ymayapti. Ko'zi bilan xiyonat qilmayapti. Bunaqa axloq boshqa hech kimda takrorlanmagan, birodarlar. Darsimizning nihoyasida bu ummatning fir'avni bo'lgan Abu Jahlning o'g'li Ikrima ibn Abu Jahlni islomga kirganini aytib tugatamiz. Bu vaqtda Ikrima ibn Abi Jahl Makkani tashlab jiddaga qochib ketgan edi. Umuman Arab jazirasi payg'ambarimizga itoatda bo'lganligini ko'rgandan keyin umuman boshqa yurtlarga ketishni xohladi. U jiddada ketar ekan, kemani mindi, dengizga qarab chiqib ketdi. Ayoli Makkada qolganida islomni qabul qildi. Payg'ambarimiz oldiga keldida Ikrimaning ayoli, yo Rasululloh, agar men sizning oldingizga Ikrimani musulmon holida olib kelsam, unga yomonlik berasizmi dedi. Payg'ambarimiz, ha, agar u musulmon holda kelsa omonlik beraman dedi.
Men olib kelaman uni sizga Rasululloh dedi. Eri haqida xabar surishtirib, Jiddaga ketganini bildi. Jiddaga yetib keldi. So'rovdi kemaga chiqib ketganligini, dengizga chiqib ketganligini aytishdi. Ikrima dengizda ketar ekan kemadan. Dengiz qattiq bir to'lqinlandi. Cho'kishlikka yaqin bo'ldi kema. Shunda Ikrima qarasa, shu kemada turganlarda hammasi mushrik bo'lishiga qaramasdan yolg'iz Allohga duo qilishar edi. Ajib. Insonning boshiga musibat kelganda, haqiqiy bir kulfat kelganda aziz avliyolarni o'rtaga qo'ymaydi. Pirlarni, bobo kalonlarni o'rtaga qo'ymaydi. Alloh deydi. Bu mushriklar ham shuncha butlarga sig'inishiga qaramasdan hammasi Alloh deyapti. Ikrima o'ylanib qoldi. Dengizda saqlaydigan zot quruqligini ham saqlaydi dedi-da qalbiga islom kirdi. Meni qaytarib olib qo'yinglar Jiddaga dedi. Qaytarib olib qo'yishdi. Ayolini topdi. Ayoli kelib aytdiki, "Ey Ikrima, Rasululloh senga agar islomga kelsang, omonlik berishini aytdi." Ikrima qalbiga islom kirganligini aytdi va Madina Munavvaraga payg'ambarimiz oldiga keldi. U kirib kelmasidan avval payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdi. U kirib kelmadi hali, payg'ambarimiz aytyapti. Hozir Ikrima oldingizga muhojir va mujohid bo'lgan holda kiradi. Uning oldida uni otasini so'kmanglar. Kimni so'kmanglar? Abu Jahlni. Zero o'liklarni so'kishlik ularga yetib bormaydi, o'liklarga yetib bormaydi. Ammo tiriklarga azob beradi dedi. O'g'lini hurmatidan Abu Jahldek la'nati insonni payg'ambarimiz so'kmanglar deb aytyapti. Nabiy sollallohu alayhi vasallam huzuriga kelib, islomni e'lon qildi. Payg'ambarimiz qattiq xursand bo'ldi. Chunki bu ummatning fir'avni bo'lgan Abu Jahlning o'g'li iymonga kelgan edi. Mulohaza. Muhammad alayhisalomning o'g'il farzandlari turmagan edi. Quraysh aytgan edi. Muhammad abatar deyishgan edi. Ya'ni davomchilar yo'q, uni dur orqasi kesilgan. O'g'il farzandi yo'q deyishgan edi. Mana endi mana shu so'zni aytgan mushriklarni bolalari o'zlarini otalaridan ko'ra Muhammad alayhisalomni ko'proq yaxshi ko'rishdi. Inna shaniyaka huval abtar dedi Alloh. Albatta sizning dushmanlaringizning orqasi uzilgan dedi. Taqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.